İctimai tarmoqlarda Lacetti rusumli 50V712RA davlat raqam belgili va Nexia 3 rusumli 60W712CA davlat raqam belgili avtomobillarning haydovchilari yo'lning qarama-qarshi harakatlanishi mo'ljallangan tomoniga chiqib harakatlanganligi aks etgan video tarqaldi. Qarama-qarshi yo'lda harakatlansa ham to'xtatishmasin, nima qilsin? Qaytar 5-chi batalyon. To'xtatib yurishmasin yana mana shu davlat raqam belgili. Video yuzasidan hududiy yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv olib borilib, mazkur avtomobillarni 2002-yilda tug'ilgan 20 yoshli haydovchilar boshqarib, qoidabuzarlik sodir etganligi ma'lum bo'ldi. Yo'l harakati qoidalarini qo'pol tarzda chetlab o'tib, turli manevrlar bilan qarama-qarshi harakatlanish uchun mo'ljallangan tomonga chiqib harakatlangan mazkur haydovchilarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5 moddasi 2-chi qism tartibida bayonnoma rasmiylashtirilib, tegishli chora ko'rildi. Barcha haydovchilardan qoidalarga rioya qilib, ehtiyotkorlik bilan harakatlanishlarini so'rab qolamiz.